sirdaryo viloyati hovos tumani to'qqizinchi umumta'lim maktabining 9 a sinf o'quvchisi umarqulova zarinaman men o'zim yozgan she'rni sizlarga taqdim etmoqchiman men zo'rman deb kerildik o'zimizni bildik yagona hokim bu yorug' olamga besh kunga keldik axir bu dunyoga Alloh hokim ollohdan kelgan muqaddas kitobni ey johil banda yoqding kuydirding ana ko'r endi butun olamni olov iskanjasida qoldirding qo'yding yog'ildi boshimizga davosiz balo davosi yo'q qanday balo bu hattoki Allohdan kelmadi sado ollohimning karomati ekanda bu boshimizga g'aflat kelganda biroq hech kim dardimizga davo bo'lmadi boshimizga kulfat kelganda biroq hech kim dardimizga oro bo'lmadi Allohni unutib qo'ydik do'stlarim turmadik saharda bomdod namozga ollohni unutib qo'ydik do'stlarim quloq ham solmadik ajib ovozga sahardagi ikki rakat bomdod namozi ayting do'stlarim kimni o'ldirdi hattoki ikki rakat bomdod namozi qorong'u qabrdan nurlar yog'dirdi kelinglar do'stlarim barchamiz birga ollohdan af tilab sog'liq so'raymiz kechir ollohim kechir deb unga oyoqlarim ostiga tavof qilgaymiz kelinglar do'stlarim jonimizning sultoni ko'nglimizning sultoni u shunday yuraklar borki oshshifta unga o'sha yuraklar kabi mening yuragim ham ulardan qolishmas devona unga o'n sakkiz ming olamni yaratgan ekan sening sharofatingla shu kunga yetdik yaxshilik ulashib do'stlarim biz ham yuringlar barchamiz jannatga ketdik